Qishga kirib keldik. Aziz obunachilar, o'tlarini qaranglar. Hayvonlar uchun qanaqa pogovka qilib qo'ygan. Shvetsariyani juda ham menga yoqadi Shvetsariya. Tabiatdan ham juda go'zal. Juda ham bir nima deydi. Yo'llari tor bo'lishi mumkin. Mumkin emas. Yo'llari tor albatta, lekin mana ko'ryapsizlar, yurilsa bo'ladi. Mana shunaqa qilib qishloqlarni oralab, mana shunaqa qilib yuramiz azizlar. Bug' ko'tarilyapti, ya'ni eriyapti. Qorlar o'shandan ko'tarilayotgan bug' osmonga qarab chiqib ketadi. Alp tog'lari o'rab turibdi albatta atrofni. Juda ham bir go'zal, tinch, sokin bo'lgan mamlakat. Yashashaver, sen yashaydigan zamon keldi deydi-yu. O'sha Shvetsariyada lekin baribir yashash boshqacha. Ana shu Alp tog'lari do'stlar, azizlar. Lekin tanlash imkoniyati berilganda, men uchun agar tanlash imkoniyati berilib, Shvetsariya Yevropaning qaysi mamlakatida yashab qolasan Abdurahmon deyilganda, men albatta Fransiyani tanlagan bo'lardim. Fransiya bilmayman, menga yallamamni eslatadi. O'zimni qishlog'imni juda ham sog'inib yuribman Fransiyani. Bir oy qoldi pashti kirmaganimizga. Shvetsariya kichkina, go'zal, to'q, boy mamlakat. Havolari ham zo'r. Lekin yallamamasda bu. O'shaning uchun men yallamani yaxshi ko'raman, ya'ni o'zimni qishlog'imni. Fransiyani shunaqa deb nomlab qo'yganman. Fransiyada ham juda go'zal tabiatlari bor azizlar. Turfa olam hayvonotlari bor. Prosta tilojiz. Shunaqangi bulbullar bor-ku Fransiyada. İnsonlarning tabiati nomer 1. Shuning uchun yaxshi ko'raman. Meni qishloqlarim, qishloqdoshlarim insonlarini tabiatlariga o'xshaydi. Juda ham zo'r insonlar yashashadi Fransiyada. Yallamada, ya'ni barchaga yaxshi kayfiyat, ozgina gapirib, ozgina mana shu nima deydi, Shvetsariya haqida ozgina ma'lumotlar berib o'tib ketib, sizlar bilan gaplashib boramiz. Bunga qarshi bo'lmasanglar albatta. Go'zallik sali xush kelibsiz Abdurahmon ibn Sulaymon. Va bu go'zallikni albatta obunachilarga ilinib boring. O'zim aytib turaman. Sabab sizlar bilan ilinib bormasak, bu go'zalliklarni sizlar ham uyda o'tirib, bola chaqalaringiz oldida ko'rishing